Assalomu alaykum. O'zbekistondagi 4 ta aeroport xususiy sektorga topshiriladi. O'zbekistonda bu yil Andijon, Namangan, Buxoro va Urganch aeroportlari xususiy sektorga topshiriladi. Bu haqda 27 aprel kuni Toshkentda Prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirokida o'tkazilgan 2-chi xalqaro investitsiya forumida ma'lum qilingan. Davlat rahbari forumdagi chiqishi keyingi yillarda O'zbekistonda avval yopiq bo'lgan sohalarga xususiy investitsiyalar jalb qilinayotganini, jumladan oldin 100% davlat tarmog'i bo'lgan aviatsiya sohasida xususiy sektorga keng yo'l ochilganini e'tirof etgan. Biz transport sohasida raqobat muhitini yaratishga qaratilgan islohotlarni davom ettiramiz. Bu yil Andijon, Namangan, Buxoro va Urganch aeroportlari boshqaruvini ham xususiy sektorga topshiramiz. Temiryo'l sohasida ham katta o'zgarishlarni boshlaymiz va bunda investorlar faol ishtirok etishlarini so'rab qolaman degan Shavkat Mirziyoyev. Shuningdek, bu yil davlat xususiy sheriklikni joriy qilish bo'yicha 14 milliard dollarlik alohida dasturlar xalqaro moliya institutlari ko'magida ishlab chiqilgani aytib o'tildi. Bular davlat uchun muhim bo'lgan transport, kommunal va suv xo'jaligi, sog'liqni saqlash kabi tarmoqlarni qamrab oladi. Ushbu qisqacha ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.